bismillahir rohmanir rohim son va sanalmish qoidasi mana o'n uchdan o'n to'qqizgachaga kelmiz hop birinchisi sanalmish sondan keyin keladi eslab qolamiz o'n uchdan o'n to'qqizgacha bo'lgan sonlarda ikkita son bo'ladi masalan salasa arbaikkita arba mana eslab qolamiz o'n uchdan o'n to'qqizgacha bo'lgan sonlar ikkita bo'ladi bu unda birinchisi sanalmish sondan keyin keladi birinchi son keladi keyin sanalayotgan narsa keladi tushunarlia sanalmish sondan keyin keladi birinchi salasata asharo deymiz keyin buyog'iga o'n uchta nimani sanamoqchi bo'lsak o'shandan keyin beramiz sondan keyin ikkinchi sharti sonni birinchi bo'lagi sanalmish bilan jinsda teskari bo'ladi arbaata asharo toliban masalan sonni birinchi bo'lagi bu yerda arbaata ana shu sanalayotgan narsa bilan jinsda teskari bo'ladi deyaptilar uchinchisi sonni ikkinchi bo'lagi sanalmish bilan jinsda muvofiq bo'ladi ikkinchi asharo borku o'n uchdan o'n to'qqizgacha bo'lgan sonlarning asharosi bor ikkinchi bo'lagi nima deyaptilar sanalmish bilan jinsda muvofiq ya'ni bir xil bo'ladi muzakkar bo'lsa muzakkar muannas bo'lsa muannas bo'ladi sanalmish birlikda nasib bo'ladi sanalayotgan narsani narsa birlikda bo'ladi va oxiri nasb holatda bo'ladi ya'ni an masalan mana fi bizning sinfimizda o'n to'rtta talaba bor mana yuqoridagi qoidani qaraymiz biz aytdik o'n uchdan o'n to'qqizgacha bo'lgan sonlar ikkita bo'ladi mana bitta ikkita to'g'rimi birinchisi mana sanalmish sondan keyin keladi mana sanalayotgan narsa bu yerda toliban sondan keyin keldi mana arba toliban o'n to'rtta talaba demak birinchi son keladi keyin sanalayotgan narsa keladi birinchisi ketdi ikkinchisi sonni birinchi bo'lagi mana sonning ikkita bo'lagi bor dedik birinchi bo'lagi mana. birinchi bo'lagi nima deyaptilar sanalmish bilan jinsda teskari bo'ladi mana. sanalmish bilan jinsda teskari bo'ladi son bu yerda muannas sanalayotgan narsa muzakkar eslab qolamiz mana pastda esa son muzakkar sanalayotgan narsa muannas demak o'n uchdan o'n to'qqizgacha bo'lgan sonlarning birinchi bo'lagi sanalayotgan narsa bilan jinsda teskari bo'ladi muzakkar bo'lsa muannas muannas bo'lsa muzakkar bo'ladi tushunarli bo'ldi keyingisi sonni ikkinchi bo'lagi mana bu ikkinchi bo'lak sonni ikkinchi bo'lagi son sanalmish bilan jinsda muvofiq bo'ladi mana ikkinchi bo'lagi muzakkarmi sanalayotgan narsa ham muzakkar bu yerda sonni ikkinchi bo'lagi muannasmi sanalayotgan narsa ham muannas bo'ldi oxirgisi sanalmish birlikda nasib bo'ladi mana toliban birlikda tolibatan mana bu ham birlikda tushunarli bo'ldi mana tushunarli bo'ldi degan umiddaman vallohu alamu